ommaviy axborot vositalarida Xitoyda tarqalgan o'sha koronavirus aynan o'sha yerda bartaraf etildi, umuman yo'q bo'ldi, umuman hech kimda qayd etilmayapti degan ma'lumotlar tarqaldi. Shu ma'lumotlar qanchalik haqqoniy? Mana 2 kundirki Xitoy Xalq Respublikasida ushbu kasallikning yangi holatlari aniqlanmadi. Bu albatta Xitoy Xalq Respublikasi tomonidan ko'rilgan epidemiyaga qarshi chora tadbirlarining samarasi. Bugungi kunda ulardan 80 mingdan ortiq bemorlar qayd etilgan, 81200 nafar ulardan 7000ga yaqini olamdan o'tgan. Ulardan demak o'tkazilgan o'z vaqtidagi epidemiyaga qarshi chora tadbirlarini qolaversa aholini ushbu kasallikning profilaktikasi bo'yicha xabardorligi hamda joriy qilingan qonun qoidalarga qat'iy amal qilishi oqibatida Xitoy bugungi kunda ushbu infeksiyani yengdi desak to'g'ri bo'ladi.